Lidex loyihasi amalga oshiriladi. Bu saytni manzilini video kommentariyasi hamda описание dagi Telegram kanalimizdan topishinglar mumkin. Kirganimizda shunchaki "Выход" tugmasini bir marta bosib, o'zinglarning hisobinglarga avtorizatsiya qilishingiz mumkin yoki avval ro'yxatdan o'tmoqchi bo'lsanglar, "Registratsiya" tugmasini bosib, sizlar bu joyda login, email hamda ikki dona bir xil parol yozib, ro'yxatdan o'tishinglar mumkin. Men hozir o'zimni hisobimga kirib, sizlarga batafsil ma'lumot berib o'taman. Mana do'stlar, men o'zimni hisobimga kirib oldim va kirganimizda mana bunday tarzda menyu chiqadi va bu joyda endi o'zimizni hisobimiz va hisobimda hozir 11 558 rubl pul bor va bu pulni hozir video davomida yechib olamiz. Ya'ni videoni oxirigacha tomosha qilsanglar, mana shu 11,5 ming rubl pulni yechib olganimizni ham sizlarga ko'rsatib beraman. Bundan tashqari esa bizda hozirda depozitimiz bor, 15 ming rubl depozit kiritganmiz va bundan tashqari 26 ming rubl pul yechib ham olganmiz, ya'ni pul to'lagan. Mani ham to'g'ri tushuninglar, agarda menga pul to'lamaganda bu loyiha, men video qilmasdim. Ya'ni skam saytlarni man video qilib zarur emas. Shu sababli videoni oxirigacha tomosha qilsanglar, haqiqatdan ham to'lashini ko'rib borasizlar. Xo'p, qaranglar, qanday qilib pul ishlaymiz? Birinchi navbatda pul yechishdan boshlaylik. Misol uchun, 11,5 ming rubl pulim bor va ko'pchilikka qiziq, haqiqatdan ham pul to'laydimi? To'laydi. Mana bu joyda esa "Вывод" tugmasini bir marta bosamiz. So'ngra esa pul yechib olishimiz uchun biz o'zimizni кошелёк larimiz bor, ana shularni kiritib qo'yishimiz kerak. Buni esa biz "Настройка" tugmasini bir marta bosib, bu joyda esa банковская kartalar yoki Payeer, men Payeerga yechib olaman doim, yoki YooMoney, Bitcoin va boshqa кошелёк lar orqali yechib olishinglar mumkin. Bu joyda Tronda hamda USDTda, ya'ni dollarda ham yechib olishinglar mumkin. Men esa o'zimni Payeer raqamimda yozib olganman va pastdagi "Сохранить" tugmasini bosib saqlab qo'yganman. Biz esa endi yechib olishimiz uchun mana bu joyda "Выберите кошелёк" ni bir marta bosib, o'zimiz kiritgan hamyonimizni tanlaymiz, misol uchun, Payeer raqamimizni. Va so'ngra pastdagi "Summa" degan joyga esa o'zimizni qancha pul yechib olmoqchi bo'lsak, hisobimizni yozamiz. Misol uchun, menda hozir 11 558 rubl bor. Shuni yozaman. 11 558 rubl. Va hozir biz pastdagi "Далее" tugmasini bosadigan bo'lsak, bizni hisobimizdan pullar yechib olinadi va uzog'i bir necha soniyalar ichida bizga pullar to'lab boriladi. Biz esa bundan avval birinchi navbatda Payeer hamyonimizga o'tamiz va hisobimizdan qancha pul borligini bilib olamiz va so'ngra pul yechishni boshlaymiz. Va mana do'stlar, o'zimni Payeer ilovimga kirib oldim va kirganimizda hisobimiz hozirda 217 dollarni tashkil etmoqda. Hamda bundan tashqari bizni Payeer ilovamizda 17 200 rubl pul bor va mana shu yerga endi boyagi pulni yechib olamiz. История ni ham bir marta tekshirib ko'rsatib beraman sizlarga. Oxirgi marta 100 rublgina pul ketgan xolos, pul kelmagan va mana shularni hammasi mendan rubl olayotganlar. Agarda sizlarga ham rubl kerak bo'lsa, bemalol Telegram orqali menga aloqaga chiqsanglar, men sizlarni hisobinglarga rubl o'tkazib beraman. Sizlar esa mani kartamga nima qilib to'lov qilishinglar mumkin. Endi qaranglar, mana bu joyda 11 558 edi. Endi esa "Далее" tugmasini bir marta bosishim bilan mendan pullar yechib olinadi. Va mana ko'rishimiz mumkin, выплата успешно заказана, ожидайте обработки администратора. Ya'ni pullar yuborildi. Uzog'i 1 yoki 2 daqiqada keladi. Bu yerda esa mana bu joyda "Ожидает" deb yozib turibdi, ya'ni status ожидает. Bundan tashqari bizni hisobimizga kiramiz va bir marta yangilaydigan bo'lsak, bizni hisobimizga hali pullar kelgani yo'q. 217 dollar edi. Video davomida yetib keladi. Uni ham men sizlarga isboti bilan ko'rsatib beraman. Pullarimiz kelib tushguncha esa men sizlarga boshqa menyularni ham tushuntirib berishga harakat qilaman. Misol uchun, pullarimiz yuborildi. Bemalol buni ko'rib borishimiz mumkin. Bundan tashqari esa asosiy pul ishlash yo'li bu uchta chiziqchani bir marta bosamiz va video boshida aytganimdek, sarmoyasiz pul ishlash yo'li bu bonus tugmasini bir marta bosib, o'zimizni ijtimoiy tarmog'imiz, misol uchun, Instagram bo'lishi mumkin, Telegram yoki boshqa ijtimoiy tarmog'imizda bu loyihani reklamasini joylab, u orqali esa biz 10 rubldan 15 ming rublgacha bonus olishimiz mumkin. Men esa YouTube kanalimga hamda Telegram kanallarimga joylab, bu joyda ko'rishimiz mumkin. 455, 500 hamda yana bir marta 500, ya'ni 1,5 ming rubl уже bonus olganman hech qanday sarmoyasiz. Endi yaxshilab e'tibor berasizlar, mana bu uchta chiziqchani bir marta bosib, bu joyda "Пополнить" tugmasi bor. Mana shu "Пополнить" tugmasini bosib esa biz o'zimiz sarmoya kiritish orqali pul ishlashimiz mumkin. Misol uchun aytaylik, mana bu joyda "Выберите план" tugmasini bir marta bosib, biz har xil planlarga pul kiritish orqali pul ishlashimiz mumkin. Misol uchun, men har safar 5-planga, ya'ni 5000 rubl pul kiritib, mana shu planga pul kiritish orqali ishlayman. Bunda esa bir marta tanlaymiz va so'ngra "Введите сумма пополнения" tugmasini bir marta bosib, qancha pul kiritmoqchi bo'lsak yozamiz. Misol uchun, 100 rubldan boshlab o'zinglar yozishinglar mumkin. 100 rubl pul kiritsanglar, sizlarning pulinglar 139 rubl bo'lib qaytar ekan. Agar 1000 rubl kiritadigan bo'lsanglar, pulinglar 1,5 ming rubl bo'lib qaytadi. Xuddi shu tarzda. Men esa 5000 rubl kiritaman. Mana 5000 rubl kiritadigan bo'lsam, mani pulim ko'rishimiz mumkin 9250 rubl bo'lib qaytadi. Hamda man har 8 minutda, mana bu joyda yozib qo'yilgan "каждые 8 минут", ya'ni har 8 minutda 27 rubldan pul ishlayman. Juda ham yaxshi. Endi bizni hali hisobimizga pullar kelib tushgani yo'q, adashmasam. Ha, kelib tushgani yo'q ekan. Birozdan so'ng kelib tushadi. Ungacha esa man sizlarga aytganimdek, mana shu joylarni tushuntirib beraman. Bu ikkinchi pul ishlash yo'li edi. Pastroqda esa man avval kiritganlarimni ham ko'rib borishimiz mumkin. Man ko'rishimiz mumkin. 3 marta 5000 rubldan pul kiritganman va hammasi успешно deb turibdi. Ya'ni pul kiritilgan va bundan man foydasini olgan bo'lganman. Uchta chiziqchani bo'lsa, bu joyda hisobimizda boyagilar ham o'shani foydasi edi. Endi qaranglar, uchta chiziqchani bo'lsa, bu joyda depozit tugmasini bir marta bosadigan bo'lsak, biz avval kiritgan depozitlarimizni holatini ko'rib borishimiz mumkin va bu joylar закрыт deb turibdi. Ya'ni foydasini olib bo'lganman. Uchta chiziqchani bir marta bosib esa, biz bu joyda партнёрская система, ya'ni мой партнёр tugmasini bir marta bosib, o'zimizda реферальный havolamizni do'stlarimizga yuborish orqali, ular orqali, ya'ni do'stlarimizga yuboramiz, yaqinlarimizga, ular kirib pul ishlashda davom etsa, bizga qanchadir miqdorda bonuslari bor. Bu ham endi xohlovchilar uchun, lekin majburiy emas. Ya'ni referal chaqirmasanglar ham pul to'laydi. Endi uchta chiziqchani bosib, настройка, bu aytganimdek boshidagi menyu. Hammasini tushuntirib bera oldim. Pul yechish, вывод, pul kiritish. Pul kiritishni boshlaymiz endi. Pul kiritish qanday qilib? Пополнить bir marta bosamiz. Выберите план ga 5 ta tanlayman. Выберите систему, ya'ni nima orqali pul kiritmoqchiman. Men o'zimni Payeer ilovamdan pul kiritmoqchiman. Mana shu Payeerni tanlayman. So'ngra esa qancha? 5000 rubl kiritmoqchiman. 5000 deb yozaman. So'ngra далее tugmasini bosaman. So'ngra esa bizga qizil raqamda mana bunday tarzda Payeer raqam beriladi. Mana shuni biz bosib turib nusxalab olamiz va so'ngra Payeer ilovamizdan pul o'tkazamiz. Ya'ni Payeer ilovamizga kiramiz va bizni hisobimizda hozirda 217 dollar bor. So'ngra esa rublni tanlaymiz, ya'ni pul o'tkazishni boshlashimiz uchun. Agarda sizlarda aytganimdek rubl yo'q bo'lsa, Telegram orqali menga aloqaga chiqsanglar, men sizlarni hisobinglarga rubl o'tkazib berishim mumkin, ya'ni обмен tarzida. Endi esa bu joyga boyagini qo'yamiz va transfer qilamiz, ya'ni pulni yuboramiz. Yuborildi. Endi esa история tugmasini bir marta bosib, bu joyda oxirgi yuborilgan 5000 rublni tanlaymiz. Endi bu joyda bizga operatsion raqam beriladi. Mana shu raqamni biz kopiya qilib nusxalab olamiz va saytga ID платежа tugmasiga bosib, пополнить bosamiz. So'ngra esa bizni hisobimizga pullar kelib tushadi. Mana ko'rishimiz mumkin. Hozirgina 3 ta edi, endi esa 4 ta, ya'ni 5000 rubl hozirning o'zida yana pul kiritdik. Uchta chiziqchani bosib, depozit tugmasini bosadigan bo'lsak, bu joyda ham to'rtta bo'lib turibdi. Hammasi закрыт edi. Hozirgi kiritganimiz esa активен, ya'ni pul olib kelmoqda. Har 8 daqiqada endi 27 rubldan pul olib keladi. Bu esa mana bu joyda hisobimizda ko'rib borilishi mumkin va u orqali ham biz pul ishlaymiz. Endi hozir bizni hisobimizga pullar kelib tushsa, uni ham man sizlarga ko'rsatib beraman. Mana bu joyda ожидает deb turibdi. Nimaga desanglar, man ko'p pul yechib olganman, ko'rishimiz mumkin. 1000, 2000 rubl bo'lganda avtomatik to'lar edi. Man esa 11 500 rubl pul yechib olganman. Shu sababli biroz kutamiz va u pullar ham kelib tushadi. Bu loyihani manzilini ham.